Har seyshanba va shanba kunlari Bishkekdagi Voskresensk cherkovidan mehribonlik avtobusi shaharga chiqadi. Olga xonim qo'riqchi va haydovchi bilan poytaxtdagi boshpanasizlar va kam ta'minlanganlar yig'iladigan ikkita joyga borib, ularga issiq taom tarqatishadi. Olga mehribonlik avtobusida 6 yildirki shu vazifani bajarmoqda. А кто пожалеет их? Уларга ким жон күйдүрөт? Базан көрмөгөндө өтүп кетабыз. Har kimni o'z taqdiri, qismati yozilgan, balki kimdir tasodifan ko'chada qolgandir. Bu safar ushbu xayrli ishga Umma Islom jurnali xodimlari qo'shilishdi. Yoshlar nasroniylarning boshpanasizlarga taom tarqatayotganini ijtimoiy tarmoqlar orqali bilishgan. Мы сразу отозвались, потому что это Bizni bu g'oya qiziqarli va beminnatligi bilan o'zgarom etdi. Aslida ham hamma dinda yaqinlarga yordam berishga chaqiriladi. Ayni damda Qirg'izistonda rasmiy 3294 diniy tashkilot ro'yxatga olingan. Undan 2884 tasi islom va 396 tasi nasroniy yo'nalishida bo'lib, qolganlari yahudiy, buddist va bahoiylar jamoalaridan iborat. Konstitutsiyaning 32-chi moddasiga muvofiq har bir fuqaroga din va e'tiqod erkinligi kafolatlangan. Qirg'iziston ko'p millatli, ko'p konfessiyali jamiyat hisoblanadi. Mustaqillik qo'lga kiritilgach, diniy muhitda liberal din siyosatiga ega bo'ldik. Din va e'tiqod erkinligi boshqa davrlarga nisbatan bizda ancha yaxshi ta'minlangan. Diniy xilma-xillik ko'p asrli tarixga ega. Hozirgi Qirg'iziston hududida turli din vakillari yashab kelgan. Arxeologik topilmalar turli zamonlarda bu joyda yashagan qabila va xalqlar Zardoshti ham, Tangrichi ham va Buddist ham bo'lganligini ko'rsatmoqda. Bunday xilma-xillik respublika hududidan Buyuk Ipak yo'li o'tganligi bilan bog'liq bo'lgan. Biz islom bilan 15 asrdan buyon birgamiz. Mustaqillik qo'lga kiritilgach, birinchi musulmon tashkiloti Musulmonlar diniy boshqarmasi asos solingan va Qirg'izistonning birinchi muftiyi tayinlangan. Islom jamiyati qay tarzda taraqqiy etganligini quyidagi raqamlar aniq ko'rsatmoqda. Sovet ittifoqi vaqtida Qirg'iziston SSRda 39 ta masjid bo'lsa, bugun ularning soni 2800 ga yetgan va 80% aholi o'zini musulmon deb hisoblaydi. 150 yildirki pravoslavlar cherkovi islom bilan do'stona hayot kechirib kelmoqda. Arxeologik ma'lumotlar o'lka hududida xristian dini o'rta asrlarda paydo bo'lganligini ko'rsatyapti. Lekin pravoslavlikning yangi tarixi 19 asrda Qirg'iziston Rossiya imperiyasi tarkibiga kirgan paytdan boshlangan. SSR davriga kelib, hokimiyat ateizm siyosatini qo'llab-quvvatlagan. Местные люди увидели. Mahalliy aholi nasroniylarni raqib va dushman sifatida emas, do'stlashish joiz bo'lgan yaxshi qo'shni sifatida qabul qilishadi. Ba'zan cherkov qurishda kam xarajlik bo'lganda, yaqin atrofda joylashgan masjid peshvolari imomlar ko'pincha moliyaviy ko'mak ko'rsatish orqali yordam berishgan. Bu do'stlik inoq qo'shnilik munosabatlarining namunasidir. Qirg'izistonda islom va pravoslav kabi yirik dinlardan tashqari a'zolari unchalik ko'p bo'lmagan boshqa konfessiya vakillari ham rasmiy ro'yxatdan o'tishgan. Ulardan biri buddaviylikdir. Bishkekdan uncha olis bo'lmagan Mayevka qishlog'ida buddistlarning safar joyi deb nomlangan kichik ibodatxonasi joylashgan. O'rta Osiyo hududida buddizm eramizdan avvalgi 1-asrdayoq paydo bo'lgan. Chuy vohasidan topilgan arxeologik qazilmalar 7-13 asrlarda ushbu hududda yirik buddaviylar majmuasi joylashganligidan dalolat beradi. Qirg'izistondagi zamonaviy buddizm esa bor yo'g'i 30 yillik tarixga ega. Qirg'izistonda buddistlar jamiyati 1989 yili ro'yxatdan o'tib, bugunga qadar faoliyat yuritib kelmoqda. Qirg'izistonda eng yosh dinlardan biri bahoiylar ham bor. U 19 asr o'rtalarida Fors davlatida paydo bo'lib, hozirgi Erondan tashqari dunyodagi bahoiylardan tuzilgan jamiyat birinchi marotaba 1880 yili Ashxobodda paydo bo'lgan va o'sha yerning o'zida jahonda birinchi bahoiylar ibodatxonasi 1918 yili barpo etilgan. Qirg'izistonda esa birinchi tashkilot 1992 yili rasmiy ro'yxatdan o'tgan. Bugungi kunga kelib, davlatda 12 ta bahoiylar jamiyati va yuzlab izdoshlari bor. В Кыргызстане я не встречалась ни с каким. Кыргызстанда мен бахоиман ёки ноодатий дин вакилиман деганимда бошқалар томонидан ҳеч қандай таҳдидга дуч келмадим. Qirg'izistondagi luteranlar cherkovi asoschisi Kenjabek Butobayev o'zi va boshqa izdoshlari bilan hamyurtlari o'rtasida ko'p marta tushunmovchilik va tazyiqlar bo'lganligini esga oladi. Luteranlikka qo'shilgunga qadar 15 yil ichki ishlar idoralarida mehnat qilgan. Keyin esa diniy seminariyaga kirgan.
Прошлым было тяжело. Авайлар жуда оғыр болган. Хозыр эсэ одамлар дин ва этиқодны түшүнүп калышты. Биз ва жамият азалары өзүбүздү жакшы хис кылмактабыз. Таон тарқатылып болунгач, Мехрибон ханым Ольга ва фаоллар өзара багланып, бундан кейин хам биргеликте тадбирлер өткизип турушка келишип алдылар. Нужна с молодежью, с растущим поколением. Ёшлар билан ишлаймиз. Мусулмон, насроний ёки буддист бўламиз. Битта давлатда яшаётганимиз. Энг асосийси у ҳам одам ва шу ватаннинг фуқароси эканлигини билдиришга масъулмиз. Ушбу кўрсатув очиқ диалог орқали Марказий Осиёда барқарорлик лойиҳаси доирасида тайёрланди ва ўзбек тилига ўгирилди.